Mamu qori ko'rasanmi? 1.5 metrmi shunaqa-da. Voy, voy, voy. Okay, bitta like bosib qo'yasan lekin shu joyga. Davay, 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 davay. Voy, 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 voy. Voy, qor. Bitta tepada borgan sar ko'payib ketaveradi. Qarar ekan dehqonchilik qotiladi. Botir turdi, o'zi kampent qilaman dedi, endi o'zi qadim dedi. Qorni ko'rasanmi? Aka o'zi ham joydan yurimizda deb bor. 3000 metr balandlikdamiz, 3000 metr o'ylayapsizlarmi? Ha, ha, ketdi. Davo. Hozirga yuraveri yaxshi. To'xta, to'xta, yotgan bering. Okay, oson emas. O'nga buring. Shunaqa okay, ekstrem aldi, adrenalin mashqda deb okay. Qorni esa jarli, oldingiz pastli. Pastun ko'rasan, okay, juda ham pastli. Da, da, da. Zo'r, zo'r. Davay, chiqotdi. Chiqotdi, chiqotdi. Qorni bosing. Ketdi, ketdi, ketdi. Zo'r, zo'r, zo'r. Zo'r. Davay, davay. Arela qo'rqatdan turibdi okalar. Mashinadan chiqib ketdilar lekin. Okay, unaqa botirmaydi, Sarvar aka. Chiqqanini ko'ra olmadi bu okay. Ko'ra olmadilar, ko'ra olmadilar.